Biz sizlar bilan bozor narxlari bilan tanishtirib boramiz deb aytgandik. Sirdaryo moshina bozoriga bordik, Samarqand moshina bozoriga, Navoiy moshina bozoriga bordik. Epika mashinalarni qo'ydik, ko'p emas, bitta qo'ydik. Lekin mana o'zimizni MBN ofisimizda zo'r Epika olib qo'yibmiz sizlarga. 2011-yil. Bitta bu mashinani motorida ishi bor. 600 dollarga usta akalarimiz yangi motor qo'yib, dokumenti bilan qilib beramiz deb aytishdi. 2011-yilda ishlab chiqarilgan mexanika. Bosib o'tgan masofasi 5,5 круг yurgan. Mana balon holatlarini olib qo'yamiz. Balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Xo'p, bu mashinamizni narxini naqd pulga 3950 dollar qilib belgiladik. Bemalol telefon qilib, agar bizani telefonimizga tusholmasalaring, direktga yozsalaring, biz o'zimiz sizlarga yozamiz. Nomerlarni tashlasalar, o'zimiz telefon qilamiz. 3950 dollarga naqd pulga xarid qilishlaring mumkin. Bunaqa shansdan o'tkazib yubormaslik uchun MBN bozoriga obuna bo'lib, like tugmachasini tirs bosib qo'yasiz.